Xullas akalar, YouTube'ga videoni boshladik. Instagramda trendda Akmal akaning savdosi. Bugun Akmal akaning oldiga kelganmiz yakshanba kuni. Aka, yili nechi Cobalt'da? 2014 aka. 2014 kraskasi. Kraska YBG chaqa-chaqa kraskasi bor. Narxi qiziq hammaga, narxi. 58 million narxi aka. Akalar, 58 million 2014 Cobalt ko'rgansizlar. Bitta hemchiska qilasizlar, salon holatini ko'rsataman. Kraskalarni o'zingizlar uchun ko'rib ko'rsatib olasizlar. Bitta shu ayb akalar misrovka ekan, prostoy. Lekin havo bo'lmaydi aka, 2000 bo'lsa ham juda ham dabdala qilib moldek minganaga bemalol chotki qilib bitta hemchiska qilib simple polik qilsanglar normalniy mashincha bo'lib qoladi. 58 million. Keyingisi, xo'p, 2013 keyingisi. 2013 shampan svetagilar metani bor ekan. Akalar o'tib ketsa bilan. Buni ham kraskalar chaqa-chuqa bor. O'zingizlar uchun ko'rib ko'rsatib oberasizlar akalar. Lekin bunisi elektronika ekan. 13 salon holatlari charchab qopti. Ko'rib ko'rsatib olaverasizlar akalar. Xullas, Osiyo avto nomer 1. Akmal aka legenda hozir. 75 million. 75 million buniki 13. Xo'p, 2010-yil. 2010 Lacetti. Lacetti. Buni ham 60 million. 60 million akalar. Mana aka. Avtomat diskalar qo'yilgan, luklari ham bor ekan. Yo'qnaymi bu avtomat? Mexanika-ku. Luk ochilganmi ekan? Bunisi-chi? Bunisi ham 2010 million. Bu 60 million avtomat ekan akalar, salon holatlari. Lekin akkuratni turibdi ekan. Lenovo. Bor ekan monitorlari, chexol polik, chotka akalar. Zo'r. Xullas, sotiladigan mashinalar bo'lsa, olib kelaverasizlar Akmal aka. Xo'p, oladigan odam bo'lsa ham, misol mana shu mashina hozir 60 millionga savdo bo'ldimi? Olaman degan odamga 60 millionga shundoq berib yuboriladi. 24 soatdan keyin ustiga 2 million qo'yiladi lekin. Nech pul deyapsiz? 60 million ekan akalar, 2010. Unisi ham 60 million. Любой mashinalarni sotuvga berib, olib kelaverasizlar jigarlar. Odamlarni ko'ryapsizlar. Manzil qayerda? Manzil. Hamma manzilni so'raydi akalar. Manzil mashina bozorida ro'parasi Osiyo avto kredit. Xohlasanglar kredit, xohlasanglar naqd, hammasiga bor, eslicho.